Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir mana gilam do'konimizda ba'zi gilamlarimizni aksiyaga qo'yganmiz. Sifatlari juda ham qalin, ko'rishingiz mumkin qalinligini. Juda ham qalin gilamimiz. Narxini o'zi 180 ming, 200 ming sotganmiz bularni. Hozirgi narxda, aksiya narxida 100 mingdan qilib beryapmiz. Bu gilamimiz 4 metrga 7 metrlik razmerdagi gilam. Narxi 2 800 ming so'm pul bo'ladi. Bularda xohlasangiz 4 metrga 8 metrlik razmerlari ham bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Keyin bunaqa variantdagi gilamlarimiz bor. Bular ham juda ham qalin, sifatlari qalin gilam. Bularda 90 ming, 85 mingdan sotganmiz. Bular ham aksiyaga tushgan gilamlarimiz. Buni narxini так 70 75 mingdan qilib beryapmiz bularnikini. Sifatlari juda ham qalin. Bulardan 3,5 ga 5, 4 ga 5, 4 ga 6, 4 ga 7 razmerdagi gilamlarimiz bor bulardan. Keyin bu hozir mana ko'rsatgan gilamni oq variantlari ham bor. Oqlari, keyin boshqa rangdagi fasonlari ham bor. Так. Keyin mana bunaqa tayyor gilamlarimiz bor. Tayyor. Urgaz zavodini Bagoza nomli gilami. Bu ham juda ham qalin, sifatli gilam. Bularda har xil расцветка lardan bor. Oq, qizil, ko'k, har xil variantlaridan bor. Bu gilamlarimizni 1 metr kvadratini 135 mingdan qilib beryapmiz. Qalinligi juda ham qalin, sifati sifatli gilamlar. Narxlarini juda ham arzon qilib beryapmiz. Keyin bu tomonda mana bunaqa метражный larimiz bor. Juda ham qalin variantdagi. Sifatlari juda ham yaxshi. Qalinligini ham ko'rishingiz mumkin bemalol. 1 metr kvadratini 150 mingdan qilib beryapmiz. Bu gilamlarimizni o'zi 1 metr kvadratini 200 ming, 220 mingdan sotganmiz. Aksiya narxida juda ham chiroyli narxda qilib beryapmiz. Keyin mana bunaqa nimalarimiz bor. Yumshoq variantdagi Dream nomli gilamimiz bor. Bularni 150 mingdan qilib beryapmiz. Juda ham arzon, sifatli gilam. Так. Xullas, yana bu Bagozani 2 ga 3 metrlik, keyin 1,5 ga 2,30 razmerda bo'ladi. Kattasi 2 ga 3 bo'ladi. Так, keyin Komfort nomli gilamlarimiz bor. Mana bu gilamdan bo'ladi. Komfort nomli gilamimiz. Shu ko'rgan gilamlaringizdan bo'ladi. Bularning narxi o'zi 220 ming sotganmiz, 150 dan qilib qo'ydik aksiya narxida. Juda ham chiroyli narx. Qalinliklari, sifatlari juda ham zo'r. Bitta olinadigan bo'lsa, butun umrga ishlatilsa bo'ladi. Bu tomondagilar bular Dream nomli gilam. Urgaz zavodini Dream nomli gilami. Juda ham sifatli gilam bular ham. Bularni ham o'sha 150 mingdan qilib qo'yganmiz narxlarini. Bemalol do'konimizga murojaat qilishingiz mumkin. Narxlarda juda ham arzon narxlarda, juda ham chiroyli narxlarda qilib beramiz. Aytgancha, bu gilamimizda, misol uchun aksiyaga tushgan gilamlarimizda, aksiya narxida qilib beramiz. Misol uchun bularni 180 ming, 200 mingdan sotganmiz, 100 mingdan qilib beramiz hozir. Bularni O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib bera olamiz, chiqarib bera olamiz, lekin narxini, dastavka pulini biz to'lab bera olmaymiz. Xohlagan variantdagi katta kichik bo'ladigan bo'lsa, qanday gilam xohlaydigan bo'lsangiz, shularda chiqarib beramiz. Bu tomonda shu hozir ko'rsatgan, hozir mana ko'rsatgan gilamimizni seri rangi. Mana bu, mana shu hozir ko'rsatgan gilamning o'zidaqa variant, faqat 4 metrga 8 metr razmerda bo'ladi bular. Mana bu ham o'sha 4 metrga 8 metr razmerdagi gilam. Ko'pchilik mana shu katta xonalarga so'rashadi. 4 metrga 8 metrlik gilam 1 metr kvadratini 70 mingdan qilib beryapmiz bularni. 1 metr kvadratni. Buni xohlasangiz oqi bor, xohlasangiz qizili bor. Keyin zamonaviy fasonlardan bulardan ham bor. Xohlasangiz, bularni ham kelishtirib beramiz. Bularni 120 mingdan sotyapmiz 1 metr kvadratini, aksiya narxida 85 mingdan qilib beryapmiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Do'konimiz ishlash vaqti ertalab soat 8 dan kechki soat 8 gacha ishlaymiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin.